Алло, ассалому алейкум. Термиз Давлат Университетида Calл-center ishlari. Hujjatlaringizni MyDTMUS sayti orqali onlayn topshirasiz. Ha. Rahmat, salomat bo'ling. Termiz Davlat Universitetiga o'qishga topshirmoqchi bo'lgan abituriyentlar diqqatiga. Endilikda Termiz Davlat Universitetida 2021-2022 o'quv yili uchun olii ta'lim muassasasiga qabul jarayoni boshlanishi munosabati bilan abituriyentlar va ularning ota-onalariga qulaylik yaratish hamda ularni qiziqtirgan savollarga tezkor javob berish maqsadida Calл-centр tashkil etildi. Har yilgidan bu yilgi respublikamizda talabalarni qabul qilish bo'yicha juda ham katta yangiliklar bunda o'z aksini topgan. Masalan, qabul kvotalarining oshirilishi, jumladan davlat granti asosida har yilgidan da ko'proq, ya'ni umuman o'sha berilgan kvotalardan bu yil 13% oshirilganligi bu albatta barcha ota-onalarni quvontiradi. Qabul jarayonlari hozirgi kunda juda ham avj olib, butun respublikamiz bo'yicha amalga oshirilmoqda. Jumladan Termiz Davlat Universitetida kunduzgi bo'limda 1675 nafar talabalarni qabul qilish rejalashtirilgan. Universitet tomonidan barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bu jarayon 22-iyundan 22-iyulga qadar hujjatlarni qabul qilish davom etadi. Hozirgi kunda universitetda alohida Calл-centр tashkil etilgan abituriyentlar va ularning ota-onalari uchun qiziqtirgan savollariga javob berib turishmoqda. Bunga albatta universitetning malakali, tajribali o'qituvchilaridan iborat, yosh o'qituvchilaridan iborat 20 nafar professor o'qituvchilar jalb etilgan, abituriyentlar tomonidan tushgan turli savollarga ular mana shu oliy ta'lim to'g'risidagi nizom talablari asosida qonuniy savollarga javob berishib kelmoqdalar. Va bundan tashqari universitetda hurmatli rektorimiz Avaz Rahimovich Marahimov tomonidan abituriyent shtabi ham alohida tashkil etilgan. Unda mana shu hujjat topshirish jarayonida o'zlarinida ozgina qiyinchilik yoki tushunmovchilik paydo bo'lgan taqdirda amaliy yordam ko'rsatish maqsadida bu shtab tashkil etilgan. U yerda ham 10 dan ortiq professor o'qituvchilar, yosh professor o'qituvchilar u yerda abituriyentlarga maslahatlar beryapti kasb tanlashga doir va hujjatlar topshirishda agar muammolar bo'lgan taqdirda ular shu yerning o'zida kompyuter orqali ularning hujjatlarini topshirishga amaliy yordam ko'rsatmoqda. Termiz Davlat Universitetida tashkil etilgan Calл-centр universitetning 2-chi binosida joylashgan bo'lib, malakali mutaxassislar har kuni soat 8:00 dan 17:00 ga qadar minglab fuqarolarning qo'ng'iroqlariga javob bermoqda. Alo, assalomu alaykum. Termiz Davlat Universitetida Calл-centrda ishlayman. Bundan tashqari abituriyentlar va ularning ota-onalari uchun qulaylik yaratish, ularning ham vaqtini, ham naqdini tejash uchun universitetda abituriyent shtabi ham tashkil etilgan. Men hozir Termiz Davlat Universitetida abituriyent shtabiga o'qishga topshirishga keldim. Men hozir o'zim jurnalistika sohasi bo'yicha o'qishga topshirmoqchiman. Xalqaro jurnalistika, harbiy jurnalistika, radio jurnalistika, internet aloqa jurnalistika bo'yicha o'qishga topshirmoqchiman. Ya bunda menga abituriyent shtabidan katta yordam berishdi albatta. O'g'lim bu yil Termiz tuman 3-chi umumta'lim maktabini tamomladi. Shuni Termiz Davlat Universitetining iqtisod yo'nalishiga hujjat topshirishga olib keldi. Hujjatlar onlayn asosida qabul qilinayotgan ekan. Hujjat topshirishda hech qanday muammo yo'q. Hamma qabul komissiyasining rahbariyatiga minnatdorchilik bildiramiz. Universitet jamoasiga ham, rektoratiga ham chuqur minnatdorchilik bildiraman. Barcha yoshlarga omad, hammalariga kelajakda talaba bo'lishga ishonch bildiraman. Universitetga topshirishga kelganim, shu yerga qiynalmasdan topshiryapman.
абитуриентлар штаби ochilgan ekan, men yerga kelib, qiynalib qiynalmasdan bepul topshiribman. Bu yerda abituriyentlar ortiqcha ovoragarchiliklarsiz, qisqa vaqt ichida o'zlari qiziqqan yo'nalishga hujjatlarni malakali mutaxassislar yordamida onlayn topshirishlari mumkin. Bu shtab 5-yotoqxonada joylashgan bo'lib, bu yerda 8 ta o'qituvchi doimo shu faoliyat olib boryapti. Bu o'qituvchilar singari meni ham, men tabiiy fanlar fakulteti o'qituvchisiman, ismim Jamshid, familiyam Jalilov. Hozirgi kunda biz abituriyentlarni shu ko'chada sarson bo'lib yurmasliklari shu qiynalib, pulda qiynalib, o'sha internetda foydalanish orqali, o'sha pul orqali kirgizishga qiynalmasliklari, bu tembalo issiq sharoitda shu ularni oldini olgan holatda biz tekin, mana shu xizmat tashkil qilingan, tekin bu yerda biz kelsalar, shu abituriyentlarni shu yo'nalishlar bilan tanishtiramiz va qaysi yo'nalishni topshirishga yordam beramiz. Biz ularni o'sha tanlagan yo'nalishlari haqida umumiy ma'lumotlar ham beramiz. Bizga tashrif buyuruvchi abituriyentlardan bizda o'sha shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar, ya'ni pasport va qaysi maktab yoki litsey, kasb hunar kollejini tugatgan haqidagi ma'lumotlarni olib kelsalar, biz bu hujjatlar orqali ularni onlayn qabul qilamiz. Yana shunaqa eslatib o'tamizki, fuqarolar quyidagi telefon raqamlari orqali Calll-centr bilan bog'lanib, o'zlarini qiziqtirgan savollariga javob olishlari mumkin. 76 kodi bilan 228 01 20, 76 kodi bilan 221 72 34, 76 kodi bilan 221 74 04, 76 kodi bilan 224 18 95.